Assalomu alaykum, do'stlar. Qo'qon Stenka bozorida bular narxlarni topolmaysizlar boshqa do'konlarda. Yangiliklar, do'stlar, ko'rishlar mumkin. Bular 50 000 so'mdan, do'stlar. Bularimiz standart bo'ladi. Keyin mana bular paxtali, do'stlar. Bular ham 50 000 so'mdan. Mana shu ko'rish, shtampili bas, bular paxtali, do'stlar. Shuni bilib olinglar. Bu uzun ham 50 000mi yo? 50 000 so'mdan. Bu shimlichi? Shimli ham 50. 50 000. Baqa 50 000 ponni. Hammasi 50. Tepadagilar 35 000 so'mdan. Ko'p olganga tushib beraman deyapti. Pachkada 10 tadan bo'lar ekan, do'stlar. Bag'dilarimiz qanchadan? 35 ming uzunlari, 32 ming kalta. 28 Kalta mingdan kaltasi bor. 28 ming, 30 ming, Qoladi. 32 ming, shunaqa ekan narxlar. Har xil, do'stlar, telefon qilib ancha munchasini bemalol заказ beraverasiz. Telegramdan tashlab berishadi расцветка larni. Keyin bularimiz bor. Uzunidan qoldi. 100 ming so'mdan ekan, do'stlar. Standart размер keyin. Chiqyapti, tugab. Nomeringiz necha, aka? 90lik. 90lik. 564 564 49 44. 49 44. Shu nomerga telefon qilsalar ham 12 viloyatga доставка xizmati bor, do'stlar, chiqarib berishadi. Faqat pachkaga, donaga endi kelsalar ham berishi mumkin. Pachkaga telefon qilaveringlar, kunduzi telefon qilinglar, yarim kechasi bezovta qilmanglar, do'stlar. Uzuni ham.